seni sog'inmaydi keksa tokzorlar, begona ekinlar pishaverar g'arq, avora ketishar soxta do'st yorlar, sarg'aygan dalada bir o'zing ilhaq. Onajon sokinlik bag'rida mudraydi tosh yo'l, duo olib uchar yillar ming bora, balki saodatning qo'nmog'i mushkul, magar yetmish boshga bo'lguvchi chora. Otajon kunlar o'tib ketar och nigoh tashlab, osuda xayolni qilguvchi ishg'ol, behuda ko'rilgan g'ubordan boshlab, afu aylagaysan soddavash iqbol. Opajon sahiy bog'laringga qo'lim tegmadi, tuproq yo'lkalarda kezadi bir iz, poyinga to'kilgan erka shom nadir, biz hali bir fajr topamiz qirmiz. Og'ajon biz hali bir ajr topamiz.